Men boshlay qolay. Mayli. Menimcha bekor keldik bu yerga. Turmush qurganimizga 5 yil bo'ldi. 6 yil. 5 yoki 6 yil. Bu biz uchun mashinani texnik ko'rikdan o'tkazishdek bir gap. Ha. Diagnostika, mashina harakatlanishini sozlash, ta'mirlash. Mayli, unda mashinaning ichini ko'raylik-chi. Oilangizni qadar baxtli, agar 10 ballgacha o'lchovda baholasangiz. 8 ball. Shoshmang, 10 ball tengsiz quvonch va shodlik, bir esa mutlaqo tushunmaslikmi yoki ich-ichingizda tug'ilgan javobni aytavering. Yaxshi. Tayyormisan? Ha. 8. 8. How often do you have sex? I don't understand the question. Yeah, I'm lost. Is this a 1 to 10 thing? But because, like, is 1 very little or is 1 nothing? Because, you know, technically speaking, the 0 would be nothing. How about this week? Including the weekend? Sure. Janob Smit va Smit xonim. Qanday tanishganingizni aytib bersangiz. Kolumbiyada tanishganmiz. Bogotada 5 yil avval. 6 yil. Ha, 5 yoki 6 yil avval. Bogota, Kolumbiya. 5 yoki 6 yil avval. Tinchlikmi? Nima gap? Kimdir bir korchalonni otib ketibdi. Politsiya olg'i safarga chiqqan sayyohlarni tekshiryapti. Bir o'zingizni sayohat qilyapsizmi? Sizdan so'rayapman. Senyora, pasportingizni ko'rsating. Senyora, hujjatingizni ko'rsating. Bir o'zingizmisiz? Senyora. Yo'q. Yo yo yo, está bien. Men bilan u. Está bien. Men ismim Jane. Meniki Jon. Tanishganimdan xursandman. Men ham. O yerde hiç kim yok. Olmadımız mı bersin? Bersin. Juda soz. Raqs tushamiz mı? Latino Caribo, Mondo Bongo,
Salam. Salam. Nonushta muntazir. Qo'limdan kelgancha harakat qildim. Rahmat. Ta'mi zo'r. Sut olib kelish uchun echki sog'ishimga to'g'ri keldi. Marhamat qiling xonimlar va janoblar. Oyim qiz, omadingizni sinab ko'rmaysizmi? Sovrinni yutib olarmidingiz? Otib ko'ramizmi? Mana polis. Qurol ishlashni bilasanmi? Shundoqmi? Shundoq. Mo'ljalga olish kerak. Olyapman. Kulma, bo'lmasa o'ldiraman. Men otib ko'rayman. Biror nima yutib oldikmi? Yangi boshlayotganlar nomadi keladi. Yana otib ko'rmoqchiman. Yana bir marta. Qayerda o'rgangansan buni qochishni? Yangi boshlayotganlarni omadi keladi. Esingni yig'. Axir u qiz bilan tanishganingga endi 1.5 oy bo'ldi-yu. Sevib qoldim uni. Axir aqlli, sohib jamol, ko'ngli ochiq qiz. Dedi o'tkir. Gaplashsang huzur qilasan. Dunyodagi eng yaxshi qiz. Gladys bilan tanishganimizdan 2.5 yil o'tgandan keyingina turmush qurganmiz. Oila poydevori avval mustahkam do'stlikka tayanish kerak. Voqealar juda tezlashib ketmayaptimi nazaringda? Hech qachon o'ylamasdan turib biron ish qilmayman. Nima ish bilan shug'ullanar ekan? Qurilish bilan. Yirik pudratchi ekan. U Ostritdagi server ishdan chiqsa, o'shani tuzatish uchun uchib borar ekan. Kompyuterlar uchun najot farishtasi u. Bir-birimizni sevamiz. Shunisi go'zal. Yarim yilda ajrashib ketasizlar. Edi. Qo'lini so'radim uni. Nima? Uylanyapman, Edi. Nima deding? Eshitmadim. Uylanyapman. Eshitmadim. Bo'ldi, boshqa urma uni. Shundoq ham nimalaridir ajrayapti. To'yimiz bo'lyapti. Besh yoki olti yildan so'ng. Filtrni o'zgartirish kerak ekan. Esingdan chiqmadimi? Kechki ovqat soat 7-da. Kechikmayman. Yaxshi borib kel.
Birontasi qo'ng'iroq qilsa, xo'jayinni oldidaman, tushunarlimi? Shaxsan o'zlari chaqiribdilar. Dahshat topshiriq bermoqchi ekanlar. Tasavvur qilyapsanmi? Baloni ham tasavvur qila olmaysan. Farishtam, menga qahva tayyorlab ber, shakardan ko'proq sol. Tashakkur. Salom. Yo'l bo'lsin. Men haligi xo'jayin meni ko'rmoqchi ekanlar. Qarang, shundoq ham ko'rib turibdi. Bolakay. Bu yerda chorak asr ishlaganlar ham bu xonani ichkaridan ko'rishmagan. Ushla. Shu mu topshiriq? Endi boraver. Salom jonim. Vaqtida kelding. Yomg'ir ham ezvordi. Ha. Bog'bon o'roq mashinasini ochiqda qoldiribdi. Ishlaring qalay? Chak emas. Yangi parda sotib oldim. Rostdanmi? Ha. Xo'sh. Qalay yoqdimi? Bir badbashara yigitdan tish tirnog'im bilan yopishib yurib oldim. U birinchi xaridor bo'ldi, lekin men ega chiqdim. Ha, qo'yarmiding sen. Parda biroz ko'k, shuning uchun divanni qoplamasini o'zgartirib, yangi gilam sotib olish kerak. Eski pardani o'zini qoldirsak, hech nimani o'zgartirish ham kerak emas. Bu haqda gaplashgandik, esingdan chiqdimi? Ozgina sabr qilamiz deb kelishganimiz esimda. Yoqmaydigan bo'lsa qaytarib berish mumkin. Juda so'z menga yoqmadi. Ko'nikib ketasan. Ha. Martgacha yiliga 0% emish. Xullas, ikkinchi qism. Bu safar yolg'iz o'zingiz kelibsiz. Nega qabulimga qaytdingiz? O'zim ham bilmayman. Ochig'ini aytsam, xotinimni sevaman. Uni baxtli bo'lishini istayman. Yaxshilik sog'inaman. Lekin ba'zan shunday lahzalar ham bo'ladiki, azizam, chiroqni 5 daqiqa. Xo'sh, muammo nimada? O'rtamizda ulkan jarlik bordi. Dildagi gapni ochiq aytmaslik ham bizni battar bir-birimizdan yiroq qilyapti. Nima deyshat buni nomini? Turmush. Nega dildagi gapni ochiq ayta olmaysizlar? Baribir 3 ta yulduz berishdi-ku ularga. Yangicha taommi? Biron boshqacha narsa qo'shdingmi? Shunaqami? No'xat. Ha, no'xat degin. Yashil no'xat.
Tuzni uzatvor. O'rtada turibdi-yu. O'rtadami? Ha, sen bilan men o'rtamizda. Nechog'lik ro'y-rost gapirasiz unga? Ancha-muncha. To'g'ri, ro'y-rost gapiraman unga, lekin mening ham o'z sirlarim bor, hamma qatori. Yo xudo. Qo'rqitvording-ku meni. Kechirasan. Qidirayotgandim. Biron joyga ketyapsanmi? Bir tenta shahar markazidagi yuridik firmaning serverini buzibdi. Shunga. Koldmanlarniki bormoqchi eding-ku. Bilaman. Xo'sh, yetib kelaman. Xavotirman. Tez qaytaman. Nazaringizda faqat siz o'zingiz bunday muammoga to'qnash kelgandaysiz. Lekin butun dunyodagi millionlab er-xotinlar shunday sinovni boshdan o'tkazishadi. Tushunarli. Samolyot 1 soatdan keyin. Yaxshi. 800 ballik savol. Shaxsiy manfaat yo'lida ishxona sirini oshkor qilmaysizmi degan savolga kim yaxshisi qozonimga qaray qolay deb javob bergan? Marta Styuart. Marta Styuart. Xodimlar uchun. Qirqmi? O'tdim. Senga nima kerak? Kechirasiz, hojatxona qayoqqa yo'qoldi? Ming la'nat. Iye. Qart o'ynayapsizlarmi? Begonalarni o'yinga qo'shmaymiz. Jo'na. Men ham qo'shilsam bo'ladimi? Qarshi emasmisiz? Jo'na degan gapini eshitmadingmi? Yigitlar, qo'ysanglarchi, sal odam shabanda bo'linglar. Naqd pulim bor. Nega yopishib olding? Zo'r to'poncha ekan qoyil. Mana qaranglar, pulim bor. Agar o'ynaymiz desanglar, istamaysizlarmi? Mayli, ixtiyoringiz. Begona bo'lganim uchunmi? Tushunarli. Menga qaranglar, istodimki. Shap-shaping zo'r ekan qo'shna. Sikroq. Yo tobi. Mana u kursi bo'sh ekan, maylimi? Xo'sh. Omadiyorni kursisi bu. Qani o'sha omadiyor? Hali qaytib kelmadi. Unda men o'tirib turaman, agar g'ashlik qilmasanglar. Zo'ru? Toza kumushdan bu. Toza kumush omad emish. O'rtaga qo'y. Qoyil. Qoyil, yashavar.
Endi ehtiyot bo'linglar. $60 mı? Bol, tarqat. Yüzün yeçilip gitti yu. Aldık. Boşaşma şavvas. Barakalla. Buna kara. O madde geri yaptı. Bu yana numası? Kechirasan Omadiyor. O'yin uchun rahmat oshna. Eslab yuramiz. Omadiyor senmisan? Ha, rostdanmi? Nima gap bo'lagay? Ish izlayapsanmi? Mana meni ishim. Past karta ekan. They get punished. Punish me. Yomon odamlarga qurol sotib chekibsan-da. Janob Rosin, tinchlikmi? Kovman kiki borish kerak-ku. O'lib yotibdi-yu. To'xta! Taksi? Yeah, I went to the sports bar. Put some money on the game. Yeah, how'd you do? I got lucky. Hoş gelipsiz, qo'shnilar. Salom. Seni ko'rganimda xursandman. Salom. Uyingiz juda chiroyli ekan. Rahmat. Marhamat, ichkariga kiringlar. Paltoingizni bering. Rahmat. Ko'ylagingiz juda ham chiroyli. Rahmat. Ey, yuring. Ko'p chalib qolmanglar. Sigara beraymi? Yo, yo, men chekmayman. Ha, sog'lom tanda, sog' aql. Suyuzlik doim shunaqa deydi. To'g'ri aytadi. Lekin juda farishta mastirsan, ha? Ha, endi bilasan-u. Birani bilasizmi? Mayli, oq sharob bo'lsa, yo demasdim. Oq sharob? Juda soz qizlar, oq sharob. Dadajon! Men hozir. Salom. Qalaysan qizim? Salom yigitlar. Salom. Viski bering. Xo'p bo'ladi. Joni, ishlaring qalay? Xo'sh, sen pullaringni qayerda saqlaysan? Bor pulimni xotinimni paypog'iga yashiraman. Ha, chakni lavozimi ko'tarildi. Qanday ajoyib. Tabriklaymiz. Endi oshxona mebelidan yana nimadir sotib olsak bo'ladi. Bu nimasi? Shu yetmay turganda. Kechirasiz, bolamni birpas ushlab tura olmaysizmi? İltimos. Nima? Men haliga ko'tamni tozalab kelmasam bo'lmaydi. Ah, men iltimos. Mayli. Bering. Katta rahmat. Bolalar hamma narsani sezishadi. Yoqib qoldi unga. Ko'ylagin juda yarashibdi. Chiroyli ekan. Rahmat. Thank you.
Xayrli tong, janob Smit. Atlantada yana noxushlik. Har doim gidek. Nima ekan bu? Uchish taloningiz va taksini cheklari. Tuflab tashlang bu saqichni. Qog'oz bering. Mehmonxona hisob kitobi ham. Tashakkur. Xiyor bo'ling, faqat tag'in yo'qotib qo'ymang. Yangi obyekt haqida ma'lumot keldi. Yaxshi, uyni ko'rib chiqaman. Xo'p. Edi shu yerdami? Eshigi yopiqmas-ku. Salom og'ayni. Ishlar qalay? O'sha. Buyurtma ko'p. Oh, Johnny, seni ziyofatga taklif qilaman. Uyimga hech qanday ayollar yo'q, faqat yigitlar bo'ladi. Xotinim bilan gaplashib olishim kerak. Telefon berib turaymi? Boshingni qashkim. Tavba. Sen onang bilan birga yashaysan. Ha, nima qipti? Onam tushungan zo'r ayol. Hisobot berib o'tirmayman. Kir yuvadi, uy tozalaydi, ovqat tayyorlaydi. Bekorga ko'chib o'tdim uni uyiga. Parol. Jon Smit. Parol qabul qilindi. Xayrli tong, Atlanta. Bir hafta ter to'kib ishlading, lekin hozir juda ham muhim topshiriq bor. Sen keraksan menga. Obyektni ismi Benjamin Dans, laqabi Tank. Idoramizga jiddiy xavf solyapti. Mudofaa vazirligining razvedka boshqarmasi xodimlariga topshirishmoqchi uni. Vertolyotga yetib qo'yishadi. Meksika chegarasidan 16 km shimolroqda ro'y beradi bu. Shundoqki, topshiriladigan odamni o'zi bo'lmasin. Tank? Vaziyat murakkab bizda. Raqiblarimizning yagona istagi bizni g'arq qilish. Shuning uchun ham bu ish bilan shaxsan o'zing shug'ullanishingni istayman. Obyekt Benjamin Dans. Idoraga u haqidagi bor ma'lumotni yubordim. Topshiriqni tez va toza bajarish kerak. Xo'p bo'ladi, sir. Xayrli tong. Xayrli tong. Kechagi operatsiya natijalari. Nishon yakson qilindi, obyekt hibsda. Ertaga chiqarib olamiz uni. Qurol yarog'larini olib kelishdi. Yana buyurtma bering. Eshitaman, Jess. Obyekt Benjamin Dans, laqabi Tank. Jiddiy aytyapsan? Ha. Uni chegara orqali federal qamoqxonaga o'tkazishyapti. Operatsiyani faqat chegara yaqinida o'tkazish mumkin. Daraning sun'iy yo'ldosh orqali olingan tasviri va yaqin 3 kunga ob-havo ma'lumot kerak. Soqchilar obyektni sahrodagi tashlandiq aerodromda turgan vertolyotga olib kelishadi. Hamma yoq biyday sahro. Tizim yoqildi. Ishni boshlaymiz. Uchinchi, uchinchi. Biz yarim yo'ldamiz. Tushundim sizni.
Nima balo bo'ldi bu? Jess, ko'ryapsanmi? Ha. Operatsiyani barbod qilishga urinishmi? Tizim ishga tushib ketdi. Nima, ajal hududiga kirib kelishdimi? Ana bu tentak hamma rejamizni rasvo qildi. Harbiy emas bu. Ko'ramiz, bu asbobda qanday kuy chalsa bo'larkan. Qandaydir qurol bor qo'lida. Harbiyga o'xshaydi-yu. Oh, ming la'nat. Oh, sir. Obyekt operatsiya o'tkazish hududiga kirdi. Chalki narsa emas ekan. Ishchatoq, qaytamiz. Menimcha bu operatsiya payti o'zimni sezdirib qo'ydim. Sen ham shunaqa bo'lganmi? Bilishimcha bo'lmagan. Ishim chatoq endi. O'zing ko'ra oldingmi o'sha yigitni? Salpal, 45 kilogram atrofida keladi. Balki Filippindir. Yigitmi qizmi aniq ayta olmayman. Nima, hali qandaydir qiz seni tinchitay dedimi? Shunaqa shekilli. Haqiqiy professional. Xo'sh, unda muammo emas uni topish. Bu sohada jononlar kam bo'ladi. Shirinlik yeysizmi? Nimang bor? Muzqaymoq. Muzqaymoq? Yaxshi-yu. Qanaqasi bor? Shokoladli, vanilli. Unaqa alohidasini xushlamayman. Agar ikkisini aralashtirsa, balki bir nima chiqar. To'g'rimi? Faqat sal tuzukroq sol. Harakat qilaman. Juda soz. Harakat qilarmish, eshitdingmi? Ha. Necha kilogram chiqishidan boshqa yana biron narsa bildingmi? Laptop. Kechirasan, hatto men ham ba'zan tilingga tushunolmay qolaman. Laptop. Tushunarli. Laptop. Uni kimligini albatta bilishim kerak. Shoshilma. Yozuvni ber. Jane. Yozuvni olib kel. Jane. Nima? Boshliq so'rayapti. Obyekt sotuvchilarni o'zida qoldi. Eshik yopilib qoldi. Xato qilishga haqqimiz yo'q bizni. Begona odam aralashdi. Guvohlarni ham qoldirmaymiz. Seni ko'rgan bo'lishi mumkin. Tartib qoidan o'zing bilasan. 48 soat muhlat senga. Ergashgan dumlarni yo'qotishing kerak. Bajonudil, sir. Nishonimizda yangi odam. Uni kimligini aniqladik. Nima balo qilding buni? Gulxanni o'chirdingmi bu bilan? Yangisini sotib ol.
Avvalgi xo'jayin uchun juda qadrli ekan bu matoh. Kim ekan o'sha xo'jayin? Uni kimligini sen aytib berasanmi deb o'yladim Gwen. Nima keragi bor senga buni bilishni? Kimdir yaxshi narsani yo'qotibdi, qaytarib bermoqchiman. Salom, Fol. Salom. Xo'sh. Ko'raylik-chi. Hozir. Xotira chipi ancha kuchlisiga almashtirilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Dynamics kompaniyasi tomonidan import qilingan. Chekana savdoda. Ha, xaridorni manzilini topib berishim mumkin. To'g'ri, ismi yo'q, faqat manzili bor. Lexington ko'chasi 570, 50-qavat. A blok. New York. Bilasanmi bu joyni? A blokidagi ofislar. Aytib, xodimlar bilan ishlash bo'lmi? Jane Smith. Jin Orson, qanaqasiga? Qahva tayyorlab bera olmaysanmi? Rimbo. Atlantadan qaytib kepti. Kechki ovqatni nima qildik deb so'rayapti. Kechki ovqat soat 7 ga tayyor bo'ladi deb ayt unga. Jon, kechki ovqat soat 7 da ekan. Har doimgidek. Vaqtida kelding. Har doimgidek. Qanday yoqimli surpriz. Ha. Nega vaqtli qaytding? Sog'indim. Men ham seni sog'indim. O'tirdikmi? Ha. Bu dabdabani sababi nima? O'zgacha sababi bor. Thank you.
Qovurilgan go'shtmi? Sevgan taomim-ku. Menga ber qo'l. Charchagandirsan axir. Rahmat. Arzimaydi. İşxona tinchmi? Vositachilik haqqi bilan bog'liq muammo chiqdi. Yo'g'e. Ha, shundoq. Boshqa firma bilan muhokama qilyapmiz. Lovi ism. Yo, rahmat. Tamini ko'r. Menimcha hamma ishinglar joyiga tushib ketadi. Bo'lmasam-chi. Ishonaver. Eng yaxshi ko'rgan taomim. Azizam, tuzni uzatib yubora olmaysanmi? Nimadir qo'shganmiding? Mhm. Mhm. Atlanta tinchmi? U yerda ham ozgina muammo chiqdi. Ba'zi narsalar to'g'ri kelmayapti. Jiddiy masalami? Hayot mamot masalasi. Sharob qo'yaymi? Mayli. Azizam. Jane. Jane. Shunaqa ham ahmoq bo'laman. Jane. Jane. Ablah. To'xta. Yo. Yo. Tasodifan otilib ketdi. Jonim, tasodifan. Jane, hoziroq to'xtat mashinani. Jane. Bunchalik ko'nglingga yaqin olma hammasini. Bo'ldi, esimizni yig'aylik. Qahr g'azab yarashmasa ekan senga. Ming la'nat. Kichkina gaplashib olaylik. To'xtat. Jane, to'xtatsang-chi. To'xtat. To'xtat dedim. Gaplashib borishimiz kerak.
Hazır, hazır. Kim o? Açsayçı. Kim başı rengi buna kadar bir zap koydu? Kadınım. Meni öldürmoqchi bo'ldi. Qarang-a, shunaqa mi? Gladys ham meni öldürmoqchi bo'lgan. Faqat mashinani aygan Jane esa erkakcha chiqibdi. Ayol zoti erini qiynashni istaydi o'zi. Maydalab, ezg'ilab joningni oladi. Azoblansin bular dedi. Bilasanmi uni deb qanchalar qiynalganimni. Hozir esa erkin qushman. Bemalol guldan gulga qo'nib yuraveraman. Eng muhimi, boshimni hech kim qotirmaydi. Chunki onang bilan birga turasan. Chunki onam men bu dunyoda ishonadigan yagona ayol. Zaqil bovar qilmaydi. Nimani o'ylayotganingni bilaman. To'g'ri, xotining agar bir marta aldagan bo'lsa, istagan payt takrorlanishi mumkin bu. Axir josus bo'lgach, odamdan ma'lumot sug'urib olish kerak-ku. Lojuvard sohil, yaxtalar, shahzodalar. Ular bilan yaqin bo'lish kerak. Naqadar razolat bu. Nima? Nima deding? Nima? Ering yollama qotil ekanmi? Bo'lishi mumkin emas. Nahotki. Balki avval boshidan rejalari shundoq bo'lgandir. Jonini kuzatish operatsiyasi. 6 yil davomida seni kimligingni bilmoqchi bo'lishgan. Va mana endi topshiriq bajarildi. Xo'p, mayli. Xulosa qilaylik. Sevmaysan uni? Yo'q. Demak, o'ldirasan uni? Bu ishda senga teng keladigani yo'q. Rahmat. Hammasiga chek qo'yiladi shunda. Johnny, bilaman, hozir yonib turibsan. Lekin bu axir men, do'sting, Eddiman. Bizliklar bu haqda hech nimani bilishmaydi. Churq etmayman. Jeynni hamkasblari 6 yil seni ustingdan kulib yurishganini tushunaman. Nima bo'pti, mayli. Hammasidan boplab o'chingni olasan. Tasavvur qilki, kitobni 150 beti yozib qo'yilgan. Shu 150 bet davomida Johnnyni laqillatib yurishgan, lekin yakuniy 10 betni sen o'zing yozishing mumkin. Oxirgi so'zni sen aytasan. Mirg'ib gaplashib oldik qo'shni. Sen bilan faxrlanaman. Ob turaman. To'g'ri fikrlayapsan? Ertalab tinchitarman. Bo'lmasam-chi. Ahvoling yaxshimi? Ha. Yaxshi, xayrli tun. Xayrli tun. Uni sevmayman. Xayrli tun. Xayrli tun. Xayrli tun, oyjon. Qizlar, ishga kirishinglar. Cho'ntaklardagi hamma narsa yashlab qaralsin. Qog'ozi chiqindilar bari. Nima bu? Asal o'yingiz tasvirlari. Bu yerda nima qilyapsizlar deb so'rayapman. Obyekt haqidagi ma'lumotlarni qidiryapmiz. Bu xonada ishingiz tugadi. Rahmat. Ajal sizni ayirmaguncha uni sevish va e'zozlashga va'da berasizmi? Men Jon seni Jane tan mahramlikka qabul qildim va so'z beraman. Nimalar bo'lyapti o'zi Smith xonim? Uyni tozalayapmiz. Ha. Salom qo'shni.
Vah, avval kirmagan ekanman-da. Qoyil, zo'r. Ma'qulmi? Bo'lmasam-chi? Oh, pol ham dahshat-u. Qanaqa yog'och bu? Qizil eman, Martin, qizil eman. Qoyil, bu yil Golf Masters musobaqasida yana g'olib bo'ldingmi? Yana, kelasi yil seni ham omading keladi. Lanet. Oh. Lanet. Uni ruhiy holatini to'liq o'rganib chiqish kerak. Bor imkoniyatdan foydalangan ma'qul. Telefonni eshitish, xarajatlarini kuzatish, radio to'lqinini tutish. Ovozini qanday aniqlaymiz? Salom, siz Jon va Jane Smit xonadoniga qo'ng'iroq qildingiz. Hozir uyda yo'qmiz. Xabar qoldirsangiz, albatta sizga qo'ng'iroq qilamiz. U haqdagi ma'lumot arxivimizda bo'lishi kerak. Qaysi nom ostida? Jon Smit nomidami? Topamiz. Jane, nima? Topdim uni. Qayerdan? Shu yerdan. Datchiklardan biri ishlab ketdi. Qavatlarni ko'rib chiqish boshlandi. Axir ish payti meni bezovta qilmagin deb so'radim-ku. Lekin hali ham Smith xonimsan-ku. Mamlakatimizda bunaqa Smith xonimlar qancha ekan? Ehtiyot bo'l, tepkini istagan mahal bosishi mumkin-a? Shubham yo'q, yuraging hech qachon dov bermaydi bunga. Ogohlantiryapman. Dav bo'lishing kerak sen. Yo'q. Hoziroq. Rostdan ham meni shu gapga ko'nadi deb o'ylayapsanmi? 5 yil davomida meni yaxshiroq o'rganmabsan-da. 6 yil. Dav bo'lmayman. Hamma yo'q tinch. Qaya. Esingda bo'lsin, istagan mahal. Sıra Jessica'ya göre evakuasyonu başlayın. Barcha xodimlar diqqatiga. Shoshilinch evakuatsiya. Shoshilinch evakuatsiya. Shoshilinch evakuatsiya. Hamma joy-joyiga. Diqqat. O't och. Qo'rqoq tovuq. Ofsar. Uni mo'ljalga olding-ku, ota olmadingmi? Jonni, shunda ham tashvishimiz ko'p. Endi bo'shanliging tufayli tashvishimiz yana ham ko'payadi. Tinch qo'ymaydi ular seni. Meni uyimga hujum qilib ko'rishadi. Edi, undan ko'ra yordamlashvor. Arini uyasini buzding. Esingni yeb qo'yibsan. 48 soat muhlat berishgan. Yana qancha vaqting qoldi? 23 yoki 22 soatmi? 18 soat, 3-4 daqiqasi ham bor. Demak, 18 soatdan so'ng bizni gumdon qilishar ekanda. Edi. Oyi, hujum qilishlarini poylayapmiz biz. Sal qoldi sizni otib qo'yishimga. Iltimos, xonangizdan chiqmang. Chiqmoqchi ham emasdim. Bunda yasholmayman. Jonimga tegdi bari. O'sha iflosni gum qilishing kerak. U xotinim nima qilishni o'zim bilaman. Xotin emas, u senga dushman. Ehtimol pistirma qo'yib poylab o'tirgandir bizni. Edi. Topdim.
Hayriyat. Uyasını topdin mi ularni? Black Ball agentligi. Aytem kompaniyasidan qo'ng'iroq qilyapman. Yangi uy qurilishida ish qala ketyapti. Jon jahtimiz bilan ishlayapmiz. Xizmati gapiradi. Liftda muammo chiqdi, sir. İstasangiz mexanikni yuboraman. Shoshilmang, shu yer ma'qul menga. Ma'qul deysizmi? Jane. O'zingmisan, sevgilim? Birinchi ogohlantirish uchun. Tezroq daf bo'l. O'zing bilasan-ku, hech qayerga ketmayman. Faqat 70-qavatda liftda qamalib qolganingni unutmasang bo'lganim. Bir qadam qo'ysang, jahannam. Hali tuzoqmidi bu? Uchinchi liftda u. Baribir qo'lingdan hech nima kelmaydi, chunki doim meni nimalarga qodirligimni sezmagansan. Qo'ysing-chi. Kimligimni tasavvur ham qila olmaysan. Nimaga qodirligimni bilmaysan ham. Qana namoyish qil unda. Bir daqiqa. Arqonga yashirincha o'rnatilgan zaryad, yana ikkitasi asosiy va qo'shimcha to'g'rimizda. To'g'rimi? Topdi. Tushundim. Asosiy arqondagi asosiy zaryadni ham yo'q qildingmi? Xullas tezroq daf bo'l. Bo'lmasa parcha-parcha bo'lib ketasan. Yaxshi. Taslimman. Portlata qol. Nima? Bo'l, portlat. Nima portlata olmaydi deb o'ylayapsanmi? Yuraging dov bermaydi. Xo'p, mayli. 5 4 Buro nima desam? Sotib olgan pardang rasvo edi. Alvido jon. Nima bo'ldi? Qanimi? O'zing alvido deding-ku? Jane. Xonim, bu uchrashuvimizga 3-4 ta jumla gap tayyorlab qo'ydim. Shu atrofda uchib o'tayotgandim. Liftni o'chirib kelganing uchun rahmat asalim, degan. Ajoyib. Xo'sh, nima qarorga kelding? Ajrashmoqchiman. Qoyil. Aynan shu yerda qo'limni so'rading. Rosa joyini topibsan. Paltoingizni bering, sir.
O'tirsam maylimi? Şampan vinosu, sir. Yok, şampan vinosu bayramlarda içiladi. Martini bera qoling. Men boshqa ichmayman. Qo'shnimi istaysan o'zi. O'rtamizda bir muammo chiqib qoldi, Jeyn. Menga o'lim tilayapsan. Men ham sening ertangi kuning bilan ishim yo'q. Xo'sh, nima qildik? Otishamizmi? Kim nomida kelarkin? Sharmanda bo'lish kimga ham yoqardi. Axir sen o'limingdan so'ng meni haydab yuborishsa kerak. Men bilan raqsga tush. Sen raqsga tushmaysan-ku? Bu ham men to'qigan ertakning bir qismi edi, jonim. Yalqovliging ham ertakning bir qismimi? Munosabatlarimiz baxtli yakun toparmikan? Baxtli yakun uchun tuyg'ular so'nmasligi kerak. Buldum. Yok. Mana shunaqa gaplar jonim. Nega turmushimiz bunaqa bo'lib ketdi? Har birimizni o'z hayotimiz bo'lgani uchunmi yoki yolg'on tufaylimi? Bir mulohazam bor. Hamma javob shunda. Eshitishga mushtoqman. Seni aybing bu. Tuhmatchisan. Oilaviy hayotga ham xuddi bajarish kerak bo'lgan navbatdagi topshiriqqa qaraganday qarading. Nima sen unday qilmadingmi? Men bor yo'g'i bir niqob bo'lgan ekanman sen uchun. Kim bunday dedi senga? Bunaqa emasmi? Men kim bo'lganman unda sen uchun? Ketishim kerak. Kechirasan. Chiqish eshigi yo'q u yerda, Jeyn. Ishonma, Jon, aldayapti u. Ishonma. Nimadir chiqilyaptimi, ser? Orqaga, orqaga, orqaga! Limuzin muntazir, ser. Jeyn Smit. İkinci marta meni öldürmoqchi bo'lding, ha? Hanima kichkinagina bomba-yu. Hozir uyiga boraman, u senga olib bergan hamma narsalarni yoqib yuboraman. Otni avvalroq qamchilabman-da, azizim. Tanishgan paytimiz nimani o'ylaganding? Avval sen ayt. Men seni yangi yil tongidagi go'zal ekan degandim.
Söz bilan hammasini ham ta'riflab bo'lmaydi. Nega aytyapsan menga bu gaplarni? Shunchaki intihob payti ibtidoni o'ylarkansan. Men aytdim, sen eshiting. Endi seni navbating. Men buni qanday chiroyli yigitni mahv etishga hech topshiriq olmagan ekanman deb o'yladim. Sen uchun shunchaki ish edimi bu? Faqat ish edi. Avval boshidanmi? Sovqon reja edi. Ochiq gapirganing uchun rahmat. Ko'p mayli. Bo'pti. Lanat. Hey! Salom, Jon. Salom, Bill. Tinchlikmi? Tinchlik. Hamayli. Aytganday, Jon, balki sezmagan dursan, lekin mashinada piyodalar yo'lagiga chiqib ketib qolding. Rahmat, Bill. Mayli, xayrli tun. Xayrli tun. Jinursen. Sen sevgilim. Ah,
Bunday qila olmayman. Yo'q, qani bo'l. Bo'l. Xohlasang o'zing o'taver. Qaytib keldingmi? Ha? Uyingizda tinchlikmi? Rosa taraqqiroq ovozini eshitdik. Yo'q, hammasi joyida. Rostdan ham hammasi joyidami? Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqami? Mabodo oxirgi Suzi Martin ofitserlar uyni ta'mirlayapsizlarmi deyman. Behuda vahima qilishdi-da. Yana 5 daqiqa uxlay oyi. Jane Smith, $400,000. Yaxshi taklif, lekin 500,000 darkamiga o'rnimdan turmayman.
Джон Смит, 400 000 доллар. چپ تماندن زرده این زوره کن سینم زور مشلشر کنسن رحمت اصلا دیگه تطرمز ایسیندم خا نگوشند کت پایندی جان لیو گسپر یا خدا من آرزوی بیده این دوند نخواد که ایشت مگم بولسین تو ایمزن بر یلگی ده من ویرتالو طالب کلش کن یوک یوک Eslagandek bo'lyapman. O'shanda hech nimani eshitmagandim. Men esa ranglarni ko'p ham ajrata olmayman. Men mana bu barmoqlarim bilan hech nimani his qilmayman. Uchta qovurg'a, pay cho'zilishi. Kulak jarohati. Uyqungda halovat bormi? Bor. Meni ham halovatim bor. Hujumni boshlang. Ichkarida ular. Seni yo'q, men esa ortingda. Qoch, qoch, qoch. Menga 48 soat muhlat berishganda seni o'ldirishim uchun. Menga ham. Yana o'zaro ishonch haqida gapira o'tiramiz. Ha, nima deb o'yloding? Ayollarni qurolini xushlamayman. Masxara qilyapsanmi? Rahmat. Tushir.
mashina kerak. Goldman'nikini olamiz. Yetti oydan beri man qalini bermayotdi. Men tinchlik korpusida ishlamaganman. Nima? Ha, buning uchun juda hurmat qilaman seni. Bir-birimizga haqiqatni aytamiz deb bekor qilibmiz. Yo, yo, yo. Bunday deb o'ylamayman. Qayerda o'qigansan? Notre Dame universitetida. San'at tarixini. Yo'q, ey. Dunyo qarashimni kengaytirish uchun. Qayerda? İdoraga yosh xodimlarni olishyapti. Tayyorlagan ovqatlaring menga hech yoqmasdi. Ovqat pishirishni senga chiqarmagan. Bungacha biror marta qozonga yaqinlashmagandim. Restoranda ovqatlanardim. Hamma yoq yolg'on. Juda yoqadi-da shu. Izimizga tushibdi. Nima? Minglanat. Burilmasdan to'g'ri yur. Buni nomini quvgandan qochish deyshadi. To'g'ri yur dedim. Mashinasi rasvoy ekan-u. Ana u ofitser qanday yurgan ekan bunda? Ehtiyot bo'l. Rulni menga ber. Yo'q o'zim. Ber dedim. Ber. Doim shunaqa mashinalarda yurganman. Axir uy bekasiman-ku. Mayli, kela qol. Ushla, bo'l. Hozir. Zirhli mashina bular. Ha, zirhli ekan. Rostini aytsam, avval uylangandim. Jinni bo'ldingmi? Bu nimasi? O'zing majbur qilding. Las Vegasda masligimda shunday bo'lib qolgandi. Qarang-a. Bas qil. Xotin bos. Gazni bos, tez. O'sha xotiningning ismi sharfini ayt. O'ldirmoqchimisan? Eşigi zo'r ekan. Bilasanmi, senga faqat tanqid qilish bo'lsa bas, go'yoki o'zing doim rost gapirayotgandek. Jon meni ota-onam. 5 yoshligimda halok bo'lishgan. Unda to'yimizda seni qo'lingdan tutib olib kelgan amaki kim edi? Yolamaktur. Ay, tudiman senga, dadayini xayollar orolat teli dasturda ko'rganman deb. Bilaman. Bo'ldi, bu haqda boshqa gaplashishni istamayman.
Tayyor musun? Tayyor. Diqqat. Bol. Bir-birimizni qaytadan bilishni boshlaymiz shekilli endi. Shunaqa. Men ahmoq esa to'yga haqiqiy ota-onamni olib kelibman. Rasvoku, shuni ham taom deb berdinglarmi? Menga qarang, isti bera olmaysizmi? Xonam, sizga gapiryapman. Eshityapsizmi? Qarang-a. Johnny. Xayrli tong, Edzi. Xayrli tong. Esingni yig'ib olib, ana u yolg'onchi iflosni o'ldirdingmi? Men aytibsam. Qizishib ketdim, chog'i. To'g'ri. Kechirasan. Menga qara, seni ko'rgandan xursandman, Jayn. Endi gapimni yaxshilab eshit, ozgina muammo chiqdi. Yoqvandlarning xumorini muammo desa bo'ladi. Sizlar esa o'zingizni fosh qilib qo'ydingiz. Ehtimol. Ehtimol? Butun idoramiz seni ovlashga chiqqan-u, uni idorasi ham xuddi shundoq. Sen o'zingchi? Men o'zim? Ha, sen o'zingchi. Menga nima qildi? Bugungi charchoqdan zo'r oyog'imni sudrab yuribman. Qolaversa mendan pul qarzsan. Demak o'ylayapsanki, baribir bir-birimizni tushunmaymiz. Unday qarama menga. Jonni juda ko'pdan beri bilaman. Shuning uchun hayotida alohida o'rnim bor. Edi, gapimni eshit. Ular uyimni portlatib yuborishdi, xotinimga o'q uzishdi. O'z idorami? Agar xotining men o'ylayotgan odamlarga ishlasa, unda ikkovingiz go'yoki ikkita yirik supermarketsizlar. Bir-biringizga ashaddiy raqib bo'lgan tashkilotlar. Gapimga tushunyapsizlarmi? Jonni, hammasi oddiy haqiqat-ku. Chegaradan chiqishingiz bilan tamom. Sizlar chiziqni u yog'idasizlar. Nechog'lik jiddiy bu? Nechog'lik jiddiy? Ha. Kanada esingdami? Oh. Buni oldida xoliba u. O'sha yerda ham bo'lganmiding? Hasad qilyapsanmi? Seni yanchib tashlashiga sal qoluvdi. Bu yog'iga meni ishim yo'q. Haqiqiy do'st bunaqa narsalarga aralashmaydi. Vaziyat bundoq. Agar ajrashib ketsanglar, senda imkon paydo bo'ladi. Kichkinagina, lekin imkoniyat, Jonni. Birga qolsanglar, tamom. Agar ularga sizlardan ham muhimroq bo'lgan odamni topib bera olmasanglar. Topdim. Uni federal sud binosining yer ostidagi D blogida saqlashyapti. Juda qattiq qo'rqilishyapti. Harakatni ilg'aydigan har turli datchiklar, infraqizil sensorlar yordamida. Hatto biz ham u yoqqa kira olmaymiz, Jayn. Bilaman. Rahmat, Jess. Omadingni bersin. Antitsiklon mamlakatning markaziy hududlari bo'ylab o'tadi. Yigitlar, balki boshqa kanalga olarsizlar? Nik, iltimos, o'rningdan turib boshqa telekanalga olgin. Bilaman, og'ir ish buyurdim, tashakkur. Sizni 5 daqiqadan keyin kutamiz. Ha, bilaman. Ular yaqinlashib qolishdi. 30 soniya vaqtimiz bo'ladi. Men elektrni uzaman, sen yigitni olib qochasan. Tushundingmi? Ha, albatta. Tell me. How many? Does it matter? Should I go first? Okay. I don't exactly keep count, but say 550s, 060s. Mm-hmm. Yeah. Been around the block, but you know, the important thing is 312. How? Somewhere two at a time. Honey?
kızını kuzatıp dur. Ama onu tekşirdim. Polisiye tolkunudan mı gelip? Keşke bir yok kuzatıp durup ben. Cahrin çıkmasın. Birinci operasyon miyemez bu? Bu mavzunu yaptık ki ahır. Hamayla. Yaxşı. Bu yerden çepke. Çepke, John. Çepke. Ben ki buna gəpirmə üçün değil mi? Yumşar ol gəpir. İltimos, çepke. Çepke yol yok. Görüyorsun mu? Bana çepte nima bor? Yo aldınge? Yo ortke. Çepke yürüşünün ilacı yok. Hoş, qayoqqa sudralay. Joyini qimirlama, men hozir. Ko'rdingmi qayerga tushib qolganimni? Ko'ryapsanmi? Qo'sh nima gap? Hozir shoshma, shoshma. O'sha yerda bo'lib tur, chorasini topaman. Ko'rsatmamni kutib tur. Mana hozir. Tushunmayapman, nima bu? John, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? İşora berishim bilan chiroqni o'chir. Bo'l. O'chir chiroqni. Jane, chiroqni o'chir. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q chiroqni. Yo'q. Nick. Nick. Qo'limdagi kishani yech. Jane, chiroqni yo'q. Atrofni ko'rib olishim kerak. Yo'q, xudo. Hozir. Jimbol senchi. Jimbol. Nick, o'chirsang chi ovozingni. Nick, kishanni yechsang chi. Lanet. Signal berishimni kutgim devdim-ku. Shart tavakkal qildim. Rejadan chetga chiqib ketding. Bir pulga qimmat reja edi. Kechamda. Ahmoqona reja. Oqilona reja. Bizning ishimizni yutuq vaziyatni his etishga bog'liq. Hamma qo'rqlash tizimlarini ishga tushirib yubordi. Vaziyatni his etishim bizga yordam berdi va topshiriqni bajardik. Yo toba, yana o'sha gap. To'yimizni bir yiligida ham shu ahvolida. Oyimni tug'ilgan kuni bilan tabriklash esingdan chiqqanida ham. Yolg'onda kasim onaynimi? Jamoa bo'lib ishlashga qodir emassan sen. Senga jamoa emas, itoatkor xizmatkor kerak. Menga ishonchli odam kerak. Qo'y bersa nafas olishga ham sendan ruxsat so'rasam-a? Tabi, bu nima degani? Hammani jilovlab turishni istaysan. Kim ham ko'nardi bunga? Yaxshi ko'ma unda. Axir to'yimiz ham haqiqiy emas edi-ku. Kimsizlar o'zi? O'chir ovozingni. Xullas, sen xotinim bilan oilaviy muammolarni gaplashayotganimizga beixtiyor guvoh bo'lib qolding. Juda yomon bu. Lekin bizni bular shunchaki hazillashyapti deb o'ylasang xato qilasan. Endi bilgan narsalaringni hammasini aytib ber. Nega bizni xo'jayinlarimiz seni o'limingni istashyapti? Bilasan. Azizam, iltimos. Pachakilashib o'tirasanmi? Menimcha garovga olingan odam oldida obro'yimni tushirmaganing ma'qul. Vaziyatni noto'g'ri baholashi mumkin. Kechirasan. Xullas, nima deyotgandim? Hazillashyapti deb o'ylasam. Ovozingni o'chirib gapimni eshit. Hamma variantlarni aytib beraman senga. Birinchi variant. Mumkinmi? O'chir. Birinchi variant. Aytasan, eshitamiz. Sog' salomatsan. Ikkinchi variant. Indamay o'tiraverasan. Men barmoqlaringni sug'urib olaman, majruhsan. Uchinchi variant. Oraliqdagi ba'zi narsalar o'zgarishi mumkin, lekin oqibati ma'lum, o'lasan. Benjamin, sabr toqatimizning ham chegarasi bor.
Mevali kokteyl tayyorlab bera olmaysanmi? Qulupnaylikmi, bilmadim. Haliga voy! Birinchi variant. Juda so'ng sajoyib zarba. Nima, mazang qochdimi? Qo'llarim bog'langan axir. Cho'ntagimdagi narsani olinglar. Ular sizlarni nishonga olishgan, meni emas. Ikkovingizni ham. Ikki idorada sizlarni turmush qurganingizni eshitib, ikkingizga ham bir xil topshiriq berishga qaror qilishdi. Ikkala idoraning birgalikdagi operatsiyasi bu. Eri xotin bir-biringizni o'ldirishingizni istashgandi ular. Sen esa shunchaki xo'raksan. Menga siz idorada qolish uchun imkoniyat edi bu. Sizlar o'lsanglar meni ishga olishardi. Zo'ra? Nega rasmlaringni shimini cho'ntakda olib yuruvding? Nima xoshaga solib qo'yishim kerakmidi? Yoqib yuborishing kerak edi. Nima, shuni ham o'qitishmaganmi? Uzr, o'sha darsda bo'lmagan ekanman. U hali ham xo'rakligicha qolmoqda. Kamaring. Kamaring bo'lakay. İki daqiqa. Bir daqiqa. Olga! Olga! Hech kim yo'mi? Qo'limni yechib yuboringlar. Tishim urib sindirishdi. Tovon puli to'lashadimi buning uchun? Men Lopazga yetib boraman. U yerda kemam bor. Men esa Atlaskada tog' bag'rida yashirinaman. Xo'sh, keyinchi? Bitta-bitta qochsak imkonimiz ko'proq. Keyin nima bo'lishini bilishni istamayman. O'zing nima deysan? Turmushimiz o'xshamadi, tushunaman. G'irt ahmoqona vaziyatga tushib qoldik. Lekin bir umr qochib yurishni istamayman. Shu yerda qolib kurashishni taklif qilaman. Ulardan xalos bo'lishni. Agar ketmoqchi bo'lsang, ketaver. Rahmat. Lekin hozir chiqib olishni harakatini qilaylik. Zo'r do'kon ekan.
Uchrashguncha, Jane. Ko'rishamiz, John. Keyin gaplashamiz. Nima bo'ldi? Kech nimaga tegmovdim? Qarangki. Bıçak ucum beni keçir. Koy bu gapni. Tepeye çıkaman. Ularını çalgıtıp duramam. Bu tamamdan ketemen. Panalap dur. Hop. Thank you.
Lanet. Ne dedin? Çıkıp olamaz. Bunlar ihtiyat bol, bazen pand birada. Sen çap tamamdakilerini, men on taraftakilerini tınçtamız. Kanide hazır lapazda seni kemen gidip opasak. Hazır yağmur yağıyıp duyurdu. Men ise hiç hakkı getkim yok. Şiir makul, sen yanımdasın. Gepirmem. Kızık, kanda yutkular geliştin ki sturmuş kalay. Hoş hoş. Çekmez, lakin bazen şimdi lağzalar buladı ki onu boğup koyayım geledi. Ama bunge... Ne mahalak bir adam? Kolum var mıydı? Yakşık bu. Rostan mı? Akhir öz ayağınızı öziz balda vurmaysız ki. Bunu turmuş deydiler. Ha, nimasını aytasan? Aytgan dey, biz uyni tamirladik. Doğru, butunlay qaytadan tamirladik. Hayol doim bizga yangi sinovlarni tayyorlab turadi. Sinaydi. Doğru aytasiz. Lekin ikkingiz birga bo'lsangiz, barcha sinovlarni yengib o'tasiz. Kim biladi deysiz? Kim biladi deysiz? Bu nima degani? Axir har narsa bo'lishi mumkin. Kim biladimish? Menimcha shuni o'zi yetar-a.